Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Uyalishingiz, yer yorilsa, yerga kirib ketishingiz kerak bu gaplarimni eshitguncha. Lekin o'ylab qarasam, o'sha manjalaqi bilan don olishganingizni yaxshilikka yo'ysa bo'larkan. Bilasizmi qanday qilib? Tolib azbaroy asabiylashayotganidan miq etmadi. Lablarini qattiq tishlagancha to'lg'onoyga xumraydi. Mayli, ayta qolay. Davom etdi to'lg'onoy og'ir xursinib. Siz men bilan ajrashib, o'sha manjalaqiga rasman uylanasiz. Keyin nima? Vey, rosmana jinni bo'lganga o'xshaysan-a? Bilyapsanmi nima deyayotganingni? Bilaman. Hovliqmang, gapni oxirgacha eshiting. Xullas, birovlarning ko'z o'ngida ajrashamiz. Innay keyin siz borib xuriga uylanasiz. Jon deydi u iflos. Shuni kutib yurgandir o'zi ham. Uylanganingizdan keyin epini topib manjalaqining uyini nomingizga o'tkazasiz. Keyin esa meni ham o'sha uyga propiskaga qo'yasiz. Ko'ribsizki, uyga ikkita haqdor qo'shiladi. Xo'sh, innay keyinchi? Xotiniga hanuz xumraygan holda so'radi Tolib. Sen boshqasiga tegasanmi? Jinnimasman, men sizga o'xshagan. Ikkita munchoqday bolalarim bor. Eshiting, hammasi bitganidan keyin men o'sha manjalaqini sudga beraman. Uyini bo'shatib qo'ysin deb turib olaman. Tuhmat qilaman u turaveraman. Xullas, keyingilarini o'zimga qo'yib bering. Rostakamiga aqlingni yeb qo'yibsan, dedi Tolib jahtini arang jilovlab. Ajrashish, birovning uyiga ega chiqish, vey, o'z erini boshqa ayolga uylantirgan xotinni birinchi ko'rib turishim o'lay agar. Yo meni yana bir g'alvirdan o'tkazmoqchimisan? Bashar shunday bo'lsa adashasan. Men ham bolalarimni qaysidir begona ayolga almashtirib qo'yadiganlardan emasman. To'lg'onoy bilardi, sezardi. Tolib bu taqlid munozara, gap-so'zlar tufayli osonlikcha yon bermaydi. Juda ehtiyotkor bo'lib qolganini to'lg'onoy shundoq ko'rib turardi. Shuning uchun tusini o'zgartirdi. O'zini majburlab bo'lsa-da yig'lay boshladi. Anglardi. Tolib ayollarning ko'z yoshiga toqat qila olmaydi. Men ham arzirli uyimiz bo'lishini, o'sha uyda yayrab yashashni xohlayman, dedi yig'i aralash to'lg'onoy. Nima qipti? O'z erimni qayoqdagi iflosning qo'yniga solishdan bo'lak iloj topa olmadim. Nima? U hashamatda yashasa-yu, men ahmoqqa o'xshab tomosha qilib turaveramanmi? O'sha it menga qancha ko'ngilsizliklarni keltirgan. Uni deb kechalari yum-yum yig'lab chiqqanman. Siz esa qilg'ilikni qilib qo'yib, pishillagancha uxlagansiz. Bir marta kechirim so'rashga, hol so'rab ko'nglimni ko'tarishga yaramagansiz. Menchi, o'sha kunlarni unutganim yo'q hali. Xo'sh, men aytgan ishni qilasizmi? Menga qara, dedi hamon ishonqiramay Tolib. Rost manasiga bel boyladingmi? Haligi uyli bo'lishga? Voy xudoim, nega bunaqasiz a? Battar yig'lab nari ketdi to'lg'onoy. Bir soatdan beri to'tiday sayrab yotgan bo'lsam-u, hali ham chaynalaverasizmi? Qanaqa toshbag'irsiz o'zi? Menga onamnikida sig'indiday yashab yurgan ikki bolamga rahmingiz kelmaydimi? Qiynalishimizni ko'rib indamay turaverasizmi? Olib qo'ying bo'lmasa qo'sha-qo'sha uylarni. Qani, olasizmi? Bizni shohona kvartiraga o'tkazib qo'ya olasizmi? Ola olmaysiz. Har oyda oladigan moyanangiz osh-ovqatdan ortmaydi-yu, tag'in Tolibning ortiq bardoshi yetmasdi. To'lg'onoyning yig'isi, tahdidli gap-so'zlari kekirtagigacha kelib bo'lgandi. Qolaversa, u nihoyat xuroy bilan bemalol hech qanday hadiklarsiz uchrasha olishini ko'z oldiga keltirganda yo'q, qalbining qaysidir chetida shukronalik tuyg'usi nish ura boshlaganini sezardi. Shunday imkoniyatni qo'ldan boy berishni xohlamayotgandi. Oqibati nima bo'lishi, qay kunlar boshiga tushishi mumkinligi Tolibni qiziqtirmasdi. Bo'pti, sen yutding, dedi Tolib asta kelib xotinining yelkasidan tutarkan. Ertaga ajrashish haqida tegishli joyga ariza tashlaymiz. Keyin nima qilay? Sening ko'z yoshlaring yuragimni qon qilib tashladi. Istaginga bosh egib, ertagayoq o'sha xuroynikiga jo'nayman. Faqat aytib qo'yay, men faqat sening qaysarliging tufayli shu ishni qilyapman. Tag'in keyinchalik bor mag'zavani mening ustimga to'kib yurmagin. Shunday deb, Tolib kissasidagi qo'l telefonini chiqarib oldi va qaytadan joyiga solib qo'ydi. Yo'q, mag'zava to'kmayman, dedi birdan yig'lashni bas qilib to'lg'onoy. Biz axir bolalarning kelajagi uchun qilyapmiz-ku, nima qilsak? Xavotirlanmang. Uy mening nomimga o'tishi bilan qaytarib olaman sizni.
unaqangi itlarga tushib qolgan erim yo'q. Sudsiz, berkitiqcha ajrashishning o'zi bo'lmasdi. To'lg'onoyning undovi bilan Tolib tanish bilish topishga majbur bo'ldi. Ayol esa o'z niyati yo'lida hech narsadan qaytmasligini bu gal ham isbotladi. U bisotidagi eng suyukli tilla taqinchoqlarini sotib, pulini allakimlarning qo'liga tutqazdi. Shu bahonada ajrashish, intiqom tezlashishini juda xohladi. Garchi taqinchoqlarining boy berilishi vujudini muzlatib o'tgan bo'lsa-da, chidadi, qo'l siltadi. Orzusidagi ko'p xonali kvartirada o'zini, bolalarini, erini tasavvur qilganda nadomatlar nari chekindi. Nihoyat, kutilgan onlar yaqinlashib, sud kuni belgilandi. To'lg'onoyning ko'ngli to'q edi. Shu sababli erini Xuroy bilan birga ko'rganda ham bir tuk seskanmadi. Xuroyga yer ostidan nazar tashlarkan yuragi xapiriqdi. Orzulari amalga osha boshlaganidan quvondi. Mening erimni anavi yaramas tortib olib, bolalarimga tegishli uyga ham ega chiqqan. Sudda gapni tuhmatdan boshladi To'lg'onoy. Ana, o'tirishini ko'rdingizmi o'rtoq sudya? Parvoyiga ham kelmayapti qilib qo'ygan ishi. Mening ikki bolam esa begona hovlida asrandidek katta bo'lyapti. Dalilingiz bormi? Eringizni, uyingizni tortib olganiga? So'radi sudya To'lg'onoyga sirli boqib. Nima bilan isbotlaysiz? Ana, erimdan so'rang ishonmasangiz. U hammasini aytadi. Xo'sh, fuqaro Eshmataliyev, sudya Tolibga yuzlandi. Arizachi aytgan gaplarni tasdiqlaysizmi? Tolib gap boshlashga shoshilmadi. Xuroyning bilagidan mahkam siqimladi-da, sovuq kulimsiradi. Tasdiqlayman, dedi u To'lg'onoy tarafga nafrat aralash qarab olib. Birinchidan, Xuroy meni tortib olgan emas. Mana shu ayolning o'zi tashkillashtirdi hammasini. Meni xoli jonimga qo'ymay ajrashishga, Xuroyga uylanishga undadi. Nima niyatda shu ishni qildiykin? So'radi sudya. Bu gaplar negadir shubhali tuyulyapti. Axir, ikki bolangiz bor ekan, shuncha yil birga yashabsiz, nega endi birdan ajrashishga tushib qoldi? O'rtoq sudya, telefonga o'sha suhbatni yozib olganman, chunki bilgandim. Marhamat, eshitib ko'ring. Sudya toqat bilan ikki oradagi ilk suhbatni tingladi va telefon o'chirilgach, afsus bilan To'lg'onoyga boqdi. Uyalmaysizmi singlim? Dedi bu gal do'q aralash. Birovning uyini shu yo'l bilan tortib olishga qanday vijdoningiz yo'l qo'ydi? Mana, sobiq eringizning bildirishicha uyni nomiga ham o'tkazmabdi. Siz tugul o'zini ham ro'yxatga tirkamabdi. Jizzakligingizdan qo'rqibmi? Yo'q deya olmagan ekan. Hamma shartlaringizga ko'ngan ekan. Barakalla shu yigitga. Qonunlarimizdan yaxshi xabardorligi ma'lum bo'ldi. Hech bo'lmasa xudodan qo'rqmabsiz-da singlim. Tavba qildim, dedi yer chizib To'lg'onoy, barcha sirlari oshkor bo'lgach. Erimni qaytarsin o'zimga. Men Xuroy bilan ajrashmayman endi, dedi Tolib qat'iyat bilan. Ochig'i, shu xotindan zo'rg'a qutilganman o'zi. Bolalarga nafaqa so'rasa roziman. Bolalarimni tashlab qo'ymayman, ammo hozirgi umr yo'ldoshimni tashlab ketmayman. Yo'q, jazava ichida qichqirdi To'lg'onoy. Menga nafaqa kerak emas. Erimni qaytarsin. Erimni qaytar manjalaqi. Mana shu gaplar sud ishiga yakun yasadi. Hech kim uning qichqiriqlariga yon bermadi. Tolib atayin Xuroyni qo'ltiqlagancha sudyaga minnatdorchilik bildirib chiqib ketdi. To'lg'onoy esa sud hovlisida qon yig'lab o'tirar, nuqul Tolibni la'natlardi. Hasad bu inson yuragida paydo bo'ladigan hissiyotdir. Hasadchi hasad qilish unga yoqqani uchun hasad qilmaydi. Balkim hasad qalb egasidan so'rab o'tirmasdan uning yuragiga joylashadi qo'yadi. Hasad qisqa muddatli yoki uzoq vaqtlargacha cho'ziladigan bo'lishi mumkin. Hasadchi hasadiga ergashib, hasad qilayotgan insoniga yomonlik qilsa, bu gunoh bo'lishi shubhasizdir. Inson uchun oqibatda xayrli bo'lgan ish yaxshilikdir. Yomonlik esa insonga zarar yetkazadi. Alloh taolo yakka-yu yagona yaratuvchidir. Dinimiz bizga yaxshilik qilib, yomonlikdan uzoqlashishni o'rgatadi. Inson bolasining o'ziga ravo ko'rgan yaxshilikni boshqa mu'minlarga ham ravo ko'rishi musulmonga xos fazilatdir. Alloh taolo marhamat qiladi. Mu'minlar va mu'minalar bir-birlariga do'stdirlar. Yaxshilikka buyuradilar, yomonlikdan qaytaradilar. Tavba surasi 71-oyat. Hayotda sanab adog'iga yetib bo'lmaydigan ne'matlardan bahramand bo'lib yurganimiz Allohning bizga mehribonligi, marhamatidandir.
Shuni yaxshi anglagan har bir mu'min g'animat umri davomida baholi qudrat, imkoniyat darajasida yaxshilik qilishga shoshilish kerak. Yaxshiligim qaytsin desang sen, yaxshilik qil, yaxshi o'y o'yla. Yomonlik qaytmasin desang, yomon bo'lma, yomon o'y qilma.